Devam ettiramız. Uzoq tanaffusdan keyin darsimizni davom ettiramiz. Demak, Facebook'ta biznes stranisi ochishni ko'rib chiqdik. Biznes stranisi ochib chiqqanimizdan keyingi darsimizda Google Drive'da ro'yxatdan o'tish formasini yasashni o'rgandik. Bu Google formani nima uchun o'rgandik? Sababi bizlar reklama berish jarayonimizda ana o'sha Google forma orqali o'sha Google formani silkasini, ya'ni linkini reklamaga yo'naltirsak, bizani reklamamizni ko'rgan klientlar ana o'sha Google formani bosish orqali bizaga bazasi, bizani bazamizga danniysi tushib keladi va bizadagi call centerlarimiz ularga telefon qilish orqali sotuv qilishi mumkin bo'ladi. Demak, bugungi darsimizda biz biznes akkauntni endi reklamli akkauntini dasturiga qilishni ko'rib chiqamiz. Demak, ketdik. Buning uchun birinchi mana biznes stransiyaga kirib olganmiz. Biznes stransiyaga kirishni ham bir boshidan ko'rsataman. Mana domashniy stransiya tursa, mana page qismida bo'ladi. Page'ini bosganimizdan keyin bizani biznes sahifamiz qaysi sahifa orqali biz reklama bermoqchimiz yoki qaysi sahifamizga reklama bermoqchimiz. Demak, bunga kirganimizdek mana bu yer chap tarafda hop mana ad center, ya'ni reklamli markaz, agar o'zbekchasi bo'lsak ruschada reklamli instrument shunaqa joy bo'ladi. Deb ustiga bitta bosganimizda mana bu yerda ikkita qo'shimcha narsa chiqadi. Mana shu all ads degan tugmachani bosish orqali biz ads menejerga yo'naltirib yuboramiz. Ads menejerga kirganimizdan keyin birinchi navbatda mana bu yulduzchani bosib qo'yish orqali biz mana shu stranitsamizni saxranit qilib qo'yishimiz kerak. Gotovo. Hozir bu yerda bu qizil chiqqan sababi hozir reklamli akkaunt hozirda to'xtab turibdi. Ya'ni qarzda turibdi. Qarzini to'lov qilganimizdan keyin bu akkauntimiz yana o'z holatiga qaytadi. Demak, hop, birinchi navbatda bu centerimizga kirganimizdan keyin nima qilishimiz kerak? Agar bizada Visa kartamiz bo'lsa, Visa karta kirgizishimiz kerak bo'ladi. Demak, Visa karta kirgizish joyini ko'rib chiqamiz. Ketdik. Mana bu yerda burchidagi 3 ta tochkani bosamiz. Buni 3 ta chiziqcha va billing qismiga kiramiz. Billing qismiga kirganimizdan keyin birinchi navbatda biz mana bu yerda payment settings, ya'ni nastroyka kiramiz. Nastroyka kirganimizdan keyin mana bu joyda hop, bu yerda Mastercard ulangan ekan. Mana bu add payment ni bosib biz Visa kartamizni kirgizishimiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda Visa kartani kiritish kerak bo'ladi. Ya'ni Visa kartani danniylari Visa kart yoki Mastercard bo'lsa, o'shani yozilgan ism, familiya, 16 nechtalik 16 nomer, datasi, srogi, orqasidagi CVV kodi. Mana shu danniyni kirgizganimizda saqlanib tugmachasini bossak, mana bu joyda yozuv chiqadi va bo'ldi, Visa karta ulandi degan narsa chiqib keladi. Demak, hozir bu yerda nimaga bunaqa bo'lib turganining sababi akkauntimiz hozirgi paytda to'lov qilinmaganligi uchun bu blok holatida turibdi. Demak, reklama akkauntimizni birinchi navbatda mana kirib olishni va billing qismi orqali Visa karta kirgizish joyini ko'rib chiqdik. Visa karta kirgizish joyini ko'rib chiqdik. Qayerdan kirgizish kerakligini. Endi keyingi bizani qiladigan ishimiz nima bo'ladi? Endi keyingi qismimiz bizani reklama berib ko'rish qismi bo'ladi, ya'ni bitta trafik usulida reklama yoqish bo'ladi. Reklama yoqishni biz navbatdagi 19-chi darsimizda to'liq bir bitta usulini ko'rib chiqamiz, ya'ni mana shu ads manager orqali reklama berishni ko'rib chiqamiz 19-chi darsda. Xo'p, hozirgi bugungi 18-chi darsimiz shu bilan tugaydi. Agar videomiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, mana shu videoni yoki mana shu YouTube kanalini ko'proq share qiling, videoga like bosish va yana do'stlarga taklif qilish sizlarga nasib bo'lsin, chunki biz tomonimizdan berilayotgan bepul darslar orqali sizlar boshlang'ich mablag'ni ishlab topish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Ega bo'lasizlar va qo'shimcha bilim olish uchun ana shu mablag'ni sarflab o'zingizga yana investitsiya kirgizasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.